hozirgi zamonda magistratura va ordinatura yo'nalishida biz mutaxassislar tayinlaymiz. Albatta bu mutaxassislar O'zbekistonning barcha hududlaridan, shu jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasidan ham kelib bizda ta'lim va ilm olib ketadi. Bugungi kunda kafedrada 2 nafar professor, 7 nafar tibbiyot fanlari doktori, 7 nafar dotsent, 2 nafar PhD, 10 nafar tibbiyot fanlari nomzodi mehnat qilib kelmoqda. Xodimlarning 68% ilmiy darajaga ega. Ayni paytda kafedrada tibbiyot oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari o'z kasbiy saviyasini oshirib, davolash, tibbiy pedagogika, tibbiy biologiya va tibbiy profilaktika fakultetlari talabalari bo'lajak harbiy shifokorlar tahsil olmoqda. Hozirgi kunda bizning talabalar uchun hamma sharoitlar yaratib berilgan. Bu zamonaviy jihozlangan laboratoriya, hozirgi kunda MSKT, undan tashqari bizning talabalar va domlalar bilan nafaqat bo'limlarda amaliyotda, ular hozirgi kunda konsultativ poliklinikada ham keng kasallarni ko'rish imkoniyatlari bor. 20 yildan ortiq vaqt mobaynida magistratura va klinik ordinaturada mamlakatimiz sog'liqni saqlash tizimi uchun kadrlar bolalar yuqumli kasalliklar va yuqumli kasalliklar yo'nalishlari bo'yicha tayyorlanmoqda. Hozirgi kunda kafedra Rossiya, Janubiy Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Qozog'iston davlatlarining ta'lim va tibbiyot muassasalari bilan o'quv ilmiy amaliy sohalarda hamda professor o'qituvchilar malakasini oshirish yo'nalishlarida samarali hamkorlik qilib kelmoqda. Magistratura bitiruvchilarining eng iqtidorlilari yoki bizani kafedraga xodim sifatida qabul qilinadi, yoki ilmiy ish bilan band bo'lmoqchi bo'lsa, demak rasmiy doktoranturaga qabul qilinib, ularni demak nafaqat mutaxassis sifatida, balki ilmiy xodim va pedagog sifatida ham biz tayyorlashga tayyormiz.